Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamol. Birodarlar, o'zim xonadonimda 2 dona sigir, bitta bo'g'oz bor. Bo'g'ozni ham kuchligidan so'raganlarga. Videoni oxirigacha ko'ramiz, barcha ma'lumotini beraman. 2024 yil 12 may, hafta kuni yakshanba, do'stlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Laylak uya mahallasida, do'stlar. 13 litr sut beradi xon, darajada sigirim ham bor. Videoni oxirigacha ko'ramiz, chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu sigirimiz, birinchisida sigirimiz. Do'stlar, bo'yvasti 1.30 atrofida naglazga. Sutiga 13 litrga. Sog'ilgan, sog'ilgan holat. Sizlarga idishini baland qilib ko'rsatilgan yo'q. Tishini ham ko'rsataman bir boshdan qilib. Endi keyingi molimiz, do'stlar, bo'g'oz ishqovozlariga bo'g'ozimiz. Do'stlar, bo'g'ozimiz 13 litr sut bergan ekan. Eng kamida 15 litrgacha sog'ilgan ekan. Buni ham tishini ko'rsatamiz, oxirida bitta ko'rsatamiz. Bu bizni shahzodamiz. Bitta tuqqan bolasi novvosi. Mana bolasi novvoscha. Mana shuni bolasi. Birinchida sigirimizning bolasi mana xunajin bir 10 kunlik atrofida. Mana kindigi turibdi. Hali xunajincha. Xunajin ham sutga to'ygan, chiroyli ana orqalaridan ko'rishni ham mumkin. Do'stlar, sigirlarimiz sog'ilgan. Mana bir mahalga ettaman sog'orilgan, chandirlar dimlanmagan, netmagan. Yuvosh, yuvoshligiga javob beramiz, yemoqchimoq sog'lig'iga. Turi tutelari sog'lom, mana to'rt joyda addendi. Do'stlar, xo'p. Birinchi tutumsa, tishini ko'rsataman. Bo'g'ozimiz, do'stlar, 15 litrgacha sog'ilgan bo'g'oz. Qonida 3-chi bolasi. Do'stlar, bu xaltani qaranglar. Mana bok. Bu ham yuvosh, sog'lig'iga, buni ham hamma tomonlama javob beraman mana. Tutay, to'rt joyda addendi. Qonidagi 7 oylik bo'g'oz, do'stlar. Buni ham tishini ko'rsataman. Bu xunajinchamizning onasi. 13 litr sutga buni ham bitta tishini ko'rsatdi. Xudo xolasa mollarimiz behijolat, do'stlar. Hammasiga javob beramiz. Yemoq, ichmoq sog'lig'iga. Mana do'stlar. Do'stlar, telefonimga, ikkinchi telefonimga rasmini olib qo'yganman. Tishlarni ko'rsatib o'tamiz birma-bir. Keyin narx-navosi bilan kelishib, sizlar bilan bir chiroyli fikr almashamiz, obunachilar. Telefonim. Xo'p. Birinchi sigirimizniki, do'stlar, mana. Tishi mana shu sigirimizniki. Bu bolasi novvoschaniki. Xo'p. Ikkinchi sigirimizniki. Mana, do'stlar, ikkinchisiniki mana shu. Ikkita rasm olinganda, shtovali. Mana uchinchi sigirimizniki. Bu 3, mana uniki, do'stlar. Mana uni sigirniki mana shu. Mana tishi. Bu bo'g'ozniki mana tishi. Do'stlar, xudo xolasa mollarda qarisi yo'q. Yana so'rasanglar, yana video rasm qilib tashlab beraveraman. Bo'g'oz ishqovozlariga boshdan boshlaymiz. Xunajin, bu xudo xolasa bolasi xunajin. Bolasi bir hafta 10 kunlik atrofida 13 litr sutga behijolat. Yemoq, ichmoq ustish debshi mani bo'ynimda. Tishini ko'rsatdim, do'stlar. Do'stlar, sizlarga ayib, mash molni bitta bonkasini olib ko'rsatsam, hali dimlab, shunaqa holatda ko'rsanglar, bu molda sutini 15da desa ham ishonadigan darajada. Haqiqatda bosh kuchli narsa. To'g'risi o'zimlik uchun hali naqlanmadim. Nima deydi? Yetalab, bemalol bo'lgani. Mana hosil, do'stlar. Oqiyalan, oq tutay, to'rt joyda addendi. Bo'yvasiga kelsak 1.30. Narxiga kelsak, do'stlar, 17 million so'm, 13 litr sutga bolasi xunajin, vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. Ichsa, yemasa, usmasa, tepsa, hammaki xudo xolasa bir molimizda bir biz aytgan holat chiqmasa, molni qaytib olaveramiz. Yemoq, ichmoq sog'ligiga biz javob, sut qaymoq oxirizda. Uzoq yaqindaylar bo'lsa, lakasa tashlab beraman, kelib ustini ko'rib olaverasizda. Sutini o'lchayman deganlarga sutini ham o'lchaveramiz. Bir mahalga tagi. Bo'g'oz ishqovozlariga, do'stlar, tanasi baland molda. Toni ham toza, ko'ringlar mana. Polvon bo'g'oz, bo'g'oz ishqovozlariga, do'stlar. Do'stlar, tishini ko'rsatdim, qonida 3-chi bolasi, xolasi 15 litr, birinchisi bolasida ham, ikkinchi bolasida ham sut bergan. Mana shu mol, dehqonni moli. Sanjardida bu molni o'zim xunajinlikdan olganman, boqib katta qildim dedi. Bitta novoz, bitta xunajin tug'adi dedi. Bundan oldingi shu yonida katta xunajini sotdi, yana bola olib chiqqan ekan. Bolasini sotdi, xunajin ekan. Xudo xolasa qonidagi bo'g'oz edi, do'stlar. 15 litrgacha soqqan ekan. Bu chandirni qaranglar. Chandirni qaranglar, do'stlar. Mana chandir. Hozirgi momentda suti bor. 5 litr suti bor. Bir separa sutdan ikkisini katta qaymog'i bor ekan. Ikkisini-da.
dehqon akamizni bo'yicha aytishi bo'yicha, lekin mol sutini ko'rdim, haqiqatda qo'yiq. Bog'osiga kelsak 17 million 500 ming kelishamiz, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Bo'g'ozimiz kichkina molbas, bo'yvasiga kelsak 1.30 dan baland, 1.30 plus. Molni yurish turishini ko'rsatay desam, to'g'risi menga sherik yo'qligi uchun shu yerda o'zida chiroyli bir ma'lumot beryapman do'stlar. 17 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavkasi bor, yetkazib beramiz. Molimiz yemas, ichmasa, usta tepsa bizni bo'ynimiz. Olgan odam mazaq qovoradi. 15 litr sut birodarlar, chakana sut vasida to'g'risi. Mana shu molni yoniga bitta novosa tushib qolsa, xudo xolasa. Endi egasi aytishi bo'yicha bitta novos bitta xonasini tug'adi. Avvalo xudo bersin, to'rmuzasini sog' qilib 20 millionlik mol, gapni ochig'i. Kichkina mol vasida, do'stlar, o'zingizlar ko'ringlar. Xo'p, ma'lumotini berdik buni ham chiroyli qilib. Mana do'stlar, beldorligini ko'ringlar buni, bellarini. Mana polvon juda kuchli narsa, bo'g'oz ishqovozlari edi do'stlar. Mana sifatni qaranglar. Kuchli narsa. Shahzodamizga kelaylik. Do'stlar, birinchi bolasi, bolasi novoz. Mana bolasi yotibdilar. Bu hali ich o'tdi, bunaqa emas. Polvon turing endi bitta. Mana bolasi. Bolasi novozdan so'raganlarga. Do'stlar, hali bo'zay tishi, tishi kurak bo'lib katta bo'lmagan. Sutiga kelsak, 6 litr haqiqiy sut sog'ilib, bolasi emadi. Emganidan bu bolani belini qaranglar. Bolani. Bolani qaranglar. Bolasi novoz, enasini pulini to'laydi xon. 6 litr sog'iladi, molni qolgan bolasi emiladi. Agar bolasini qisib sog'aman deganlarga 10 litrga beraveramiz. Bu bo'zay tiyaman degan uchunchi nima qilyapti? Do'stlar, yuvosh molla, mana chandirini ko'ringlar. Dimlanitsi yo'q, chapun tanlamaydi mana. Turu soskalari butun xudo xolasa. Bexijolat do'stlar mana. Oq yana oq tutay do'stlar. E'tiboshi baland. Bo'yvasiga kelsak 1.35 ga boradi yo bormaydi. 1.30 plus. 1.35 ga borishi ham mumkin. Buni bo'g'ozga kelsak 19 million kami bor. Vodiy bo'ylab kelishilgan holatda. Bolasi novoz, birinchi bolasi 10 litr sutga xudo xolasa xijolat qilmaydi bu molimiz. Nima aytsanglar, men uyimda turdi. Ancha bo'ldi olib kelganimga. Sog'dim, ichdim, hamma yo'g'ini ko'rdim. Yemasa, ichmasa sog'lig'iga men javob beraman xudo xolasa. Mo'g'ali xonajinchamiz, birinchi sigirdi bolasi. Bu ham sutga to'yib yurgan ekan, kindigi hali tushmagan. Xonajin chiroyli, chiroyli boqqan ekan. Qaymoqli qo'yib qarang bolasini. Do'stlar, chiroyli qilib ma'lumotini berdik. Mana mollar belidan ko'rsanglar bo'laveradi. Yangi tuqqan olaman deganlarga buni tavsiya qilamiz. Bo'g'oz zo'ridan olaman, 15 litr sut olaman deganiga buni tavsiya qilamiz. Bo'g'ozimiz kuchli narsa. Sigir olaman 12-13 litr suti bo'lsin deganlarga sigirimiz tavsiya qilamiz. Buni ham chiroyli qilib yetkazib berish xizmati bilan beramiz. Molimiz xudo xolasa yesa, ichsa, ustida pishib, barcha ma'lumotiga biz kapil do'stlar. Obunachilar, 3 ta sinaqda sigirim bor. Shuni sizlarga o'zimi obunachilarimga to'g'risi ilindim. Ko'rsatib o'tay, xudo xolasa kelishib, kelishilgan holatda bo'lib qolsa, chiroyli qilib yetkazib beraman dedim. Obunachilar, hamma molimga javob beraman. Sog'lig'iga birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda men qachonki yaxshi zo'r mol bo'lsa, sizlarda ham yonlaringda mani yuzimni yor qiladigan mollar bo'lsa, keyin mol olib o'zimni kanalimga qo'yaman. Unaqida qo'ymayman. Chunki sigir ishi oson emas do'stlar. Tepdi deydi, usti deydi, sut bermadi deydi. Va hokazo. Sigirni ishi oson emasda gap to'g'ri. Lekin men javob beraman. Sutlariga qancha bersiz, olaverasiz. Oxirida sut qaymog'i berishingizga qarab ozaytirish, ko'paytirish o'zingizda. Yemoq, ichmoq, sog'liq, ustiga tepishiga men javob beraman. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, birodarlar. Ishqovozlaring bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mollar go'zal olaman. Butun narsalar olaman deganlariga mana. Shu bo'g'ozni ham olgan odam vahshiy mazza qilib yuboradi. Do'stlar, 15 litr sut chakanami. Kuchli narsa bo'g'ozimiz, e'tibor. Xo'jalik bobidan pulini yengil qilib beraman, do'stlar. 13 litr sutga bolasi xonasi. Ishqovozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'ramiz. Hammalarga rahmat deb qolamiz do'stlar. Shunaqa qilib chiroyli yaxshi sigirlar kelganda xudo xolasa ko'rsatib, qo'limdan kelgancha yetkazib berish xizmatlari bilan qilib beraman. Hammalarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi shunaqa yaxshi videolarda yana ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Rahmat deb qolamiz hammalarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.